Nazis Studio. Yigitlar ot minmay qo'ydi do'stlar boja. Afsus deyman ot minmagan yoshlarga qara. Al Aziz Studio. Qo'shiq aytib kelar go'h otlarga. Qo'shiq aytib kelar go'h otlarga. Ot minmagan yigit sira yigit bo'larmi? Yigit bo'larmi? Suryodlari mayna bo'lmay burgut bo'larmi? Suryodlari mayna bo'lmay burgut bo'larmi? Burgut bo'larmi? Suryodlari mayna bo'lmay burgut bo'larmi? Ot minmagan yigit sira yigit bo'larmi? Suryodlari mayna bo'lmay burgut bo'larmi?